Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yaqinda ish yuzasidan bir tashkilotga borgan edim. Anchadan buyon ko'rishmagan hamkasblarimdan birini uchratib qoldim. Hol ahvol so'rashdik. Kimning yoniga, nima uchun kelganimni bilgan opa qo'ng'iroq qilib kelmabsiz-da. Boshlig'imiz yo'l-yo'lakay ayrim ishlarni bitkazib kechroq kelaman degandilar. Kutib qoladigan bo'ldingiz dedi. Hechqisi yo'q. Siz bilan miriqib gurunglashaman. Menga aytadigan dardlaringiz ham ancha yig'ilib qolgan bo'lsa kerak-a, dedim kulib. Birdan ayolning chehrasi o'zgardi. Kulib turgan nigohlari ma'yus tortdi. Siz ham eshitdingizmi? Dedi go'yo aybdordek boshini egib. Yo'q, tinchlikmi? Biron gap bo'ldimi? Xavotirlanib so'radim. Ayol meni xonasiga boshladi. Kirdik, o'tirdik. U hamon jim. Noo'rin gap aytib qo'yganim uchun go'yo o'zimni o'zim jazolagandek tilimni mahkam tishlab o'tirardim. Nihoyat hamkasbim tilga kirdi. Turmushga chiqdingizmi? Dedi ayol chuqur xo'rsinib. Yo'q, dedim biroz o'ng'aysizlanib. Baxtli ekansiz, dedi u. Balki, ammo mening ham oilam bo'lishini, farzandlar ko'rishni xohlayman. Ayol kishi uchun haqiqiy baxtni oila beradi-da. U holda ikki karra baxtli ekansiz, dedi hamkasbim. Aytgan so'zlariga go'yo izoh so'rayotgandek tikilib o'tiraverdim. Xabaringiz bor. Bundan bir necha yil avval katta o'g'limni uylantirgandim. Kelinimning uyiga ilk bor sovchi bo'lib borganimda uni ko'rib yuragim jiz etgandi. O'g'lim ham birinchi uchrashuvdayoq u qizga mahliyo bo'ldi qoldi. Dabdaba bilan to'y qildik. Ochig'i, kelinim unchalik chaqqon bo'lmasa-da, shirin so'zi bilan ko'ngilga yo'l topishni bilardi. U bir korxonada ishlardi. To'ydan keyin yana o'z ishiga tushib ketdi. Avvaliga o'g'lim qarshilik ko'rsatgandi. Odam o'ziga to'g'ri bo'lsa bas. Mana, men ham bir umr ishladim-ku. Avvallari ish sharoitlari og'ir edi. Bugun mehnatning yarmi texnikaning yelkasida. Ishlash ancha yengil. Ishga borib, dugonalari bilan yayrab keladi deb nasihat qilgan bo'ldim. Shu o'g'lim boshqa qarshilik qilmadi. Kelinim ham ishga, ham uy yumushlariga ulgurib, tuppa-tuzuk ishlab yurgandi. Bir kuni ishdan bo'shadim, oyjon, deb qoldi. Biron gap bo'ldimi? So'radim hayron bo'lib. Bema'ni erkaklarning egri qarashlaridan to'yib ketdim. O'g'lingiz to'g'ri aytgan ekan. Ayol kishi aslida erining topganiga qanoat qilib uyda o'tirishi kerak ekan, dedi kelinim. Ishlashingiz sababi oilaviy muhtojlikdan emasdi, bolam. Xudoga shukr, ro'zg'orimiz but, uyda o'tirib qolmang degandimda, modomiki shu qarorga kelgan ekansiz, ixtiyor o'zingizda dedim. Birin-ketin ikki nabiralik bo'ldik. Ikkalasi ham farishtadek qizaloqlar. Ikkinchisi hali bir yoshga ham kirmagan edi. Bir kuni kelinim, oyjon, uyda o'tirib siqilib ketdim. Ishga o'rgangan ekanman. Biror foydali yumush bilan shug'ullansam, ish qilsam dedi. Qarshiligim yo'g'u, ammo bolangiz hali juda yosh. Sal o'zini tutib olsin, keyin bir gap bo'lar dedim. Dugonalarimdan biri savdo sotiq bilan shug'ullanayotgan ekan. Topishi zo'r emish. Xo'p desangiz, men ham u bilan birga xorijga borib mol olib kelsam. Ayol boshingiz bilan shunday uzoq yo'l mashaqqatiga chidarmikansiz? Ishlayman desangiz, shu yerda ham ish topiladi. Istasangiz men bilan ishlang. Bo'lmasa o'g'limga ayting, u biron yo'lini topar dedim. Lekin bu takliflarimning hech biri kelinimga ma'qul bo'lmadi. Tijorat bilan shug'ullanaman deb qattiq oyoq tirab turib oldi. Yana o'zim o'rtaga tushib o'g'limni ham, dadasini ham ko'ndirdim. Avvaliga biroz qiynaldi. Ayrim mollari sotilmay qolib ketgan vaqtlar ham bo'ldi. Keyin ishning hadisini olib, katta tijoratchi ayolga aylandi. Daromadi ortgani sayin xulqida ham salbiy o'zgarishlar boshlandi. Manmansirash, erini mensimaslik kayfiyati paydo bo'ldi. Bu ham yetmagandek, kunda-kunora turli ziyofatlarga boradigan odat chiqardi. Ba'zan notanish erkaklar uyga qo'ng'iroq qilib kelinimni so'raydigan bo'lishdi. Kimligini so'rasak, kelinim beparvogina tijoratdagi hamkorlar deb javob qaytarardi. Bir kuni o'g'lim sekin gap ochib qoldi. Oya, bilasiz, keliningizni sevib uylanganman. U men uchun bir xuru malak. Qattiq gapirib, dilini og'ritib qo'ymay deb cho'chiyapman. Biroq
Kun sayin u boshqa odamga aylanib borayotgandek. O'zingiz bir tergab qo'ying. Nima ish qilyapti? Qayerga boryapti? Kimlar bilan uchrashyapti? So'rab surishtiring. Kerak bo'lsa, shu ishingni yig'ishtir. Oilangga, farzandlaringga qara deb tanbeh bering. Bilsangiz, so'nggi paytlarda u ayollik vazifalarini ham unutib qo'ygan. O'g'limning nima demoqchi bo'lganini tushundim. Axir mening ham yurak bag'rim o'rtanib yurgan edi-da. Bir kuni kelinim bilan yolg'iz qolganimda barini yotig'i bilan tushuntirishga harakat qildim. Bolam, qizim, dilbandim deya murojaat qilib, oilaning muqaddasligini anglatmoqchi bo'ldim. Biroq u hech narsani tushunishni xohlamasdi. Axiri toqatim toq bo'lib, qattiqroq gapirgan edim. Bolalarini oldida uydan ketib qoldi. Beaql ayol emas-ku. Nasihatlarimning mag'zini chaqib, to'g'ri xulosa chiqarib olar degan niyatda kutdim. Afsuski, oradan bir oy o'tsa-da, kelinimdan darak bo'lmadi. Qudamnikiga qo'ng'iroq qilsam, hech gap bo'lmagandek quyuq so'rashdi. Hayron bo'ldim. Men ham indamadim. Gapni qisqa qilib xayrlashayotgandim. Qizimni, nabiralarimni biram sog'indimki, biznikiga kelishmaganiga ham ancha bo'ldi. Iltimos, biror kuni yuboring, deb qoldi. Uning bu gapidan kelinim uyiga bormaganini angladim. Ammo sir boy bermay, to'g'rirog'i, ularni ham xavotirga qo'ymaslik maqsadida hech nima demadim. Kelinim va nabiralarimni kimdan, qayerdan so'rab surishtirishni bilmasdik. Bir kuni kelinimning javonidan yon daftarchasini topib oldik. O'g'lim goh u raqamga, goh bu raqamga qo'ng'iroq qilib ko'rdi, ammo biror joyali javob ola olmadi. Shunda yodimga uni tijoratga jalb qilgan dugonasi tushib qoldi. Unga qo'ng'iroq qilgandek bir manzilni berdi. Aniq o'sha manzilda deb ayta olmayman, ammo borib ko'ringlarchi, dedi u. O'g'lim bilan aytilgan manzilga bordik. Ko'nglimda ming bir o'y, nabiralarim, sevimli kelinimning taqdiridagi mavhumlikdan xavotirda edim. Bariga men sababchiman. Bechora kelinim ota uyiga qaytib borishga nomus qilib, begonaning uyidan panoh topdimi? Gaplarimni o'ziga shunchalik malol oldimi deya o'z-o'zimni koyib borardim. Ko'rimsiz, befayz ko'p qavatli uyning 3-chi qavatiga ko'tarilib, ming bir hadik va hayajon bilan eshik qo'ng'irog'ini bosdim. Kim u? Erkak kishining do'rillagan ovozi eshitildi. Hayron bo'ldim. O'g'limning rangi bo'zdek oqardi. Balki biz adashgandirmiz, o'g'lim. Mana bu xonadon bo'lsa kerak deb, endi boshqa xonadonning qo'ng'irog'ini bosmoqchi bo'lib turgandim. Sizga kim kerak deb, eshikdan yarim yalang'och erkak ko'rindi. Ha, bilasizmi, biz gapim og'zimda qoldi. Ichkaridan ayol kishining baqirgan ovozi baralla eshitila boshladi. Bola bo'lmay har balo bo'lgurlar, qani turlaring o'rningdan. O'likka o'xshab yotaverasanlarmi? Senlarni deb menga na huzur halovat bor, na tinchgina uyqu. Jonimga tegib ketdilaring-ku. Kelinimning ovozini tanidim. Ammo bu haqoratlar kim uchun? G'ayritabiiy bir kuch bilan ostonadagi erkakni nari surib ichkariga otildim. Ne ko'z bilan ko'rayki, kelinim harir ichki ko'ylakda, bolalarining tepasida qo'lini nuqtagancha baqirib turar. Nuri didalarim esa qo'rquvdan zir titrashardi. Bolalar meni ko'rishdi-yu quchog'imga otilishdi. Dod solgancha, bizni bu yerdan olib keting, buvijon. Sizni juda ham sog'indik. Biz siz bilan yashaymiz, deyishardi Nuqul. O'g'lim esa karaxt bo'lib bir joyda qotib qolgandi. Vaziyatni anglab tursa-da, ammo o'zini hech nimani ko'rmaganga, to'g'rirog'i, ko'rganlarini anglamaganlikka urinayotgandek tuyulardi menga. Narsalaringni yig'ishtir. Sizlarni uyga olib ketgani keldim, dedi u nihoyat. Ochig'i, shu topda o'g'limning bunday munosabatidan hayratda qoldim. Biroq kelinim qilgan ishidan pushaymon bo'lish, eridan xijolat bo'lish o'rniga bolalarini qo'limizga tutqazib yubordi. Ana shunaqa gaplar, singiljon. Yana bir o'g'limni uylantirishim kerak. Ammo biror bir uyning eshigini qoqib, qiz so'rab borishga yuragim betlamayapti. Ayol ortiq gapira olmadi. Ko'ngrab yig'lab yubordi. Unga achirib men ham yig'ladim. Farzandlaringiz jannat bog'laridagi rayhonlardir degan hadis sharifni o'qigandim. Vujudida vujud yaratib, uni yuragining tubida asrab,
bir parça etni ölüm va hayot o'rtasidagi olishuv bilan dunyoga keltirgan ayol baxtning lazzatini nimalarga almashtirdi? Nahotki, boylik ortidan kelgan huzur halovatning bahosi ikki go'dak taqdiridan qimmat bo'lsa, hech bir erkak ayolining xiyonatini kechira olmaydi deb o'ylardim. Ammo hamkasbimning o'g'li ayolini kechirish uchun o'zida kuch topa olgandi. Ayol ona bo'la turib farzandlarini o'ylamadi, ammo erkak ota bo'lib ularning taqdiri uchun o'zini mas'ul bildi. Begunoh farzandlarining peshonasiga onasi yengil tabiatli ayolda degan tamg'a bosishini istamadi. Farzandlarini ham ota, ham ona bo'lib bag'riga oldi. Ammo onachi